Karaküzüm kilim erdim. Karaküzüm kilim erdim. Ligimdi fel kilim. Kızım karası demerdim. Gibi vatan el kırgın. Alisher Navoiyning Moskvadagi haykali 2002-yilda o'rnatilgan. Shundan buyon 9-fevral kuni uning atrofi mehmonlar bilan, gullar bilan to'ladi. Koshi yosin mudiyin, kozi karosin mudiyin, ko'nglima har birining dardu balosin mudiyin, dahranjin mudiyin, hasta shikanjin mudiyin, bu kudorat aro javru jafosin mudiyin. O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi vakillari bu yil ulug' shoirni tavallud kunidan 2 kun oldin yo'qlashdi. Rossiyadagi o'zbeklar va o'zbekistonliklar esa bugun Navoiy tavalludining 518 yilligini keng nishonlashmoqda. Taqdir taqozosi bilan 2011 yildan beri Alisher Navoiyga bag'ishlangan, Alisher Navoiy tavallud kuniga bag'ishlangan tadbirlarda ilmiy tahlilli ma'ruzalar bilan yoki o'sha dars suhbatlaridagi ishtirok bilan nafaqat o'zim balki Moskva davlat lingvistika universitetida o'qiyotgan talabalarimiz bilan ishtirok etib kelyapmiz. G'azallar o'qishadi, to'rtliklar o'qishadi, adabiyot kechalari, biz adabiyot darslari o'tamiz. Umuman bu narsa bor yoki o'sha Moskvadagi diaspora vakillari bilan she'riyat kechalari o'tkazgan paytlarimiz bo'ldi. Alisher Navoiy she'riyat kechasi, Zahiriddin Muhammad Boburni xotirasiga bag'ishlangan kechalar o'tkazdik. Navoiyni xotirlash tadbirlarining badiiy qismi Moskvadagi Millatlar uyida bo'lib o'tadi. Unda 10 dan ortiq millat vakillari o'z chiqishlari bilan ishtirok etishadi. Mehr ko'p ko'rgizdim, ammo mehriboni topmadim. Jon basi qildim fido, oromi joni topmadim. G'am bila jonimga yetdim, g'am gusori ko'rmadim. Hijr ila dil xasta bo'ldim, dilistoni topmadim. Yuzingni ko'rsatib avval o'zingga bandalar qilding. Yana ko'nglim olib yuz nozi birlan xandalar qilding. Jamoling partavi sochib ajoyib jilvalar qilding. Senga men to qiyomat oshno deb va'dalar qilding. Na deb ey mehr yo'q men xasta qulg'a ravzalar qilding.